2010 yılda işlab çıkarılgan az obunachilar kapalaklisidan so'raganlarga mana bu elektriski bas ekan ha. 2005 yılda işlab çıkarılgan az obunachilar. Dubul kabinali Hyundai Porter minaman deganlarga mana dubul kabinali. Xo'p 2013 yılda işlab çıkarılgan Hyundai Porter avtomobili az obunachilar ko'rishlari mumkin. Bordlisi bu ham. 2011 yılda işlab çıkarılgan az obunachilar metani boridan varianti bor mashinaning. Variant ham qo'yib beraveramiz. Yarmiga chiqishaveramiz. Barterigachi mashina bo'lsa yangiroq bo'lsa bo'laveradi unga ham. 2012 yılda ishlab chiqarilgan xaladenning listidan so'raganlarga tepada refrigerator bor. 2013 yılda ishlab chiqarilgan ikkinchi Kia Bongo avtomobili bu ham 1 tonna 200. 2015 yılda ishlab chiqarilgan. Barchaga assalomu alaykum. Azobunachilar albatta Andijon mashina bozoridamiz. Hyundai Porter Kia Bongo so'ragan akalarimizga mana bir boshdan ko'rsatdik. Dubul kabinali so'raganlarga dubul kabinali 1 tonna 200. Kia Bongo ishqbozlariga ham 2 ta 1 tonna 200, 1 tonna 1 tonnali Kia, xullas hammasidan bor. Hyundai so'raganlarga Hyundai'lar ham bor. Refrigerator, bordlisidan so'raganlarga variantga, barterga bank bor. Videoni ko'ringlar, gapimga ishonasizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Qiziq bo'lsa, like bosib qo'yamiz. Gazni bosamiz otalar. Oldinda reklamalar. Sof savdo internet markazında dekabr oyu için skitkalarımız boşlandı. Soç sokol çıkazıcı minakistil mahsulotlarının en erginal. Bundan taşkara Samyuan, Genshin, Red Genshin, Gici Dukucu, Benax tabletki, sirop, kapsulları, Alkariye, Şorun Timini, Cinsi Kuat Doşunu için prostatan doğuldu. Ben bu vakumlu pompaya bak. Montanin, Buğum, Astrahandroz, Pol Astrahandroz'a karşı doğrularımız, Protein, Gainer, Havası, Bitsa, Amino, Hama Hamasını bizden topuşuyuz mümkün. Doğumi klientler için, ulagi undanam katı skitkalarımız bu. Rahmat da, o'zingiz yaxshimi? Kelyapsizmi? Ajiz bor ekan deb aytdi-a. Gap yo'q. Aziz obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Andijon mashina bozoriga yetib keldik. Kia Bongo, Hyundai Porter iloji bo'lsa, ruxsat berganlar sizlarga syomkaqa ko'rsatish harakatida bo'laman. 1 tonna 200. 2015 yilda ishlab chiqarilgan. So'ragan akalarimiz bordi. Kia Bongo yo'qligi hisobiga syomka qila olmay turdik. Mana bozorda birinchi qismga, ya'ni Kia Bongo avtomobili 1 tonna 200 dan syomka qilishni boshladik. Orqasida podyomligi boridan. Bu ishlaydi aka. Bu ishlaydimi? Ishlaydi. Lekin ishlaydi-a. Podyomligi boridan, orqasida joy bor, bort uzunligi 320 ligidan-a? 320 ligidan. Kraska tozami? Toza. O'ziniki radnoy, a? Kraskasi radnoy. 33 talikmi? 33 talik. 33 talik ekan, seni ruligacha qiziydi ekan-a. Sidinasi, ruli, ikki opakovi ham qiziydi. Ya'ni tumanli paytlarda juda kerak bo'ladi. Tentka ruxsati bor. Tent yo'q lekin. Nechta metani bor? 200 talik metani bor. Qancha yuryapti unda? 230 deydi. 200 o'tadi. Qishki kunida. 200 talikda 230 yuram. Orqasida joy bor edi mana. Ko'rishingizni. Regulyovka qilsangiz bo'ladi rolni bemalol. Elektropaket mana o'nga chapga. Pastga tepaga qilib. 6 balon yangi, a? 6 ta balon yangi ekan. 4 ta orqada, 2 ta oldida. Yangi balonlarda mana ko'rishlaringiz mumkin. Bu ham nechta tonna bosgansiz aka bunga? Yuk. 4 tonna. 4 tonna bosganmiz. Shu. 4 tonna yuk bosgan ekan mana. Kia Bongo'ni 1 tonna 200 ligiga. Resor ham shunga yarashadi endi, a? Dabavka qilinganmi? Resor dabavka qilingan old resorligidan, ya'ni old resorligidan so'raganlar uchun mana old resorligi. Xo'p, necha pul endi buni narxi aka? 19000. 2015ga 19000 so'rayapsiz. Kami bor. Bozor narxi ham buni? Yo'q, kelishdi. Birinchi bozormi? Ha. Lekin kelishtirib berasiz. Kelishdi. Variant qilamizmi? Yo'q. Faqat narx pulga. Yetmay qolsa kutib berasiz, lekin. Mashinaga barter qilaveramizmi, yangiroq bo'lsa? Yo'q. Ustiga pul berib kelisan, kuyatırsanız. Mashinani olib kelsa, ustiga qarab, razisasini kelishib olaverasiz-da. Xo'p, motor rasvod o'tmaydi. Zadimostan ovoz chiqmaydi. Xo'p. Telefon nomeringiz? 94. 94lik 917. 99 69 raqamiga qo'ng'iroq qilishaveradi. Bongo ishqbozlariga orqasida mana podyomligi boridan. Sen podyoming ham gideti 500 kg yukdi. Bemalol ko'taraveradi, chunki bu ruhliga moslanganda. Yo'g'ri yuklarda ruxlidab kelib, to'g'ri borib o'rnashtirib qo'yadi. Qayerdiki bu? Qo'rg'ontepa. Qo'rg'ontepaning mashinasi mana. Balon rasxod qilmaydi ekan umuman. Kaltagi yo'qmi buni? Yo'q. Zadimostan chiqmaydi, a? Yo'q. Mana azob bunachilar.
kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. 1 tonna 200 mana. 2015-yilda ishlab chiqarilgan 1 tonna 200 Kia Bongo. Mana. Hozir ishlamaydimi bu aka? İşlamayapti. Bo'ldi aka. Bozorni bersin. 2013-yilda ishlab chiqarilgan ikkinchi Kia Bongo avtomobili bu ham 1 tonna 200 tagida resori boridan, ya'ni zavodskoy resor, zapaska balon, bitta baloni bu yog'ida. 100 talik yangi metan maka bu? Ha, 100 talik ikkita. İkkita 100 talik yangi balon. Xo'p. Aerobaklar bor, tepa super ekanda bu aka, ha? Ha, tepalarda joylari bor mana, dokument qo'ygani ham, multiror, ruligacha qiziydi ekan. Sidinasi, ikkita bakovoy, konditsioner. Bunga Starex motor qo'yib qo'ygan, ha? 13 ekan belgisi ham, ha. Rul regulyovkasi bor. Suv datchik akkumulyator bu yerdan ko'rinib turadi. Elektropaket mana ko'rishlaringiz mumkin. Orqasida joy yo'q hisobiga 340, ya'ni bu eng uzuni aka, ha? Eng uzuni. Na? Tagida resor. Yangi akkumulyator. Orqa balonlar yangi. 13 qo'yilgan. Zapaskalar ham 60% yangi. Bitta zapaska i pastda katakon. Bu 100 talikdan 2 ta. Zavodskoy tunkalari bor. Tentga ruxsati bor. Tenti bormi? Tenti yo'q shu holatda. Tent qo'yilmagan. Ha, faqat ruxsati bor. Tent ruxsati bor ekan mana. Qancha yuryapti aka bunda? 479 ming yurgan aka. 479 ming yurgan. Yurishchi mo metanda. Asal aka. Mana hozir bitta bosib yurgizmayman. Yo'q, yo'q, qancha yuradi demoqchiman. Bitta zaparovka. Biz bilmaymiz-ku qishchilikka. Ha, bo'ldi. Digirovka qilib o'ziga kontrol qo'yib oladi. Ha, o'ziga moslab olaveradi-da. Ishqozlar, mashina ham tiniq ekan lekin. Holati ham zo'r ekan. Toza. Tenti yo'q, ha? Tenti yo'q. Mana shu holatda. Nech pul so'rayapmiz buni? 18 mingdan o'tib beramiz. 18 mingdan o'tib beramiz. 2013 18 dan tushib beramiz. Kami bor. Qancha qilishdi buni? Bugun bozor bo'lganmi? 71 qilgan, ha. Juma yaxshi ham bir. 17100. Shunaqa bo'lgan? 17100 qilganmi? 13 ekan. Yaxshi narx qilgan ekan lekin, ha? Umuman rasxot yo'q. Olinoq odam faqat minadi, xudo xolasa. Dokumentdan muammo yo'qmi? Muammo yo'q. Notarisda pul beraveradi. Ha, notarisda pul so'raveradi. Bo'l, telefon nomeringiz? 93lik. 246. 1402 raqami chiqishaveradi. Barteriga kelishalamizmi? Kelishilaveradi. Ozmas Evo mashinasiga yetmay qolsa ham Anjonga chiqadi xolos. Anjonda o'ziga variant qilib beramiz. O'ziga variant qilib beraveramiz. Mana aziz obunachilar, Anjonga variant qilib beradi ekan. 1 tonna 200 yetmaganiga ham kelishilaveradi ekan. Barteriga bor ekan Devo mashinalariga. Yangi bo'lsa kelishaveramiz. Qiziq. Ha, qiziq yo'qmi? Captiva, Malibu. Farq yo'q, ha? Mashina bo'lsa bo'ldi. Captiva, Malibu, Damas, xullas mashina bo'lsa bo'ldi aka. Yuridoxon yaxshiroq mashina bo'lsa bo'ldi aka. Bu hozir qayerdiki hozir aka? Mashina. Madaniyatniki Andijon shahariga o'tib bo'lgan. Andijon shahrida. Shu yerda bitta ekanda xullas. Siz bilan bitami? Men bilan bitadi. Bo'ldi, akamiz bilan dokument bitadi aka. Notarisa pul beraveradi. Bo'ldi aka. Bozorni bersin. 2012-yilda ishlab chiqarilgan xolodilnik listidan so'raganlarga tepada refrijerator bor. 1 tonnalik Kia Bongo mana. Kraskasi bormi aka buni? Yo'q. Kraskasi yo'q, toza. 2 ta metani bor. 100 talik. Motori qanaqa buni? O'zinikimi? Motori 38 talikmi? Ochib yuboramiz buni, ha? 38 talik motori bor. Bo'ldi. Mana holati xolodilnik ishlaydi ekan. Ishqoz akalarimiz bo'lsa qo'ng'iroq qilaverasizlar bemalol mana. Minaman deganlar bo'lsa faqat. Yopishib qopti. Mana ichkarisi ham tiniq. Bu kesilmagan aka. Kesilmasdan kelgan mana ko'rishlaringiz mumkin mana. Endi bu rostmi yolg'onmi men ham to'shni bilmayman. Xolodilnikni mana qalin bo'ladi. Ya'ni sovuqda birdek ushlab turishligi uchun. Bu yoqda ham eshigi bor xohlovchilarga. Bu yoqlarda ham eshigi bor. Furqat Ustovi kanalida ekranlarga Sberbank kartalarni qo'yamiz, WhatsApp nomerlarni o'ng tomoniga WhatsApp nomerlar
chap tomoningiz Sberbank kartalar qo'yamiz. Nechta Captiva bor hozir aka? 10 ta Captiva bo'lgan. 10 ta Captiva. Prizlar bo'ladi, bilasiz. Nechta priz qo'yilgan, shular haqida ma'lumot bersangiz aka, to'liq 160 dan undan 10 ta Captiva avtomobili qo'yilgan. 160 ta priz bor. 160 ta. 150 tasi pulli sovrin. Aha. 50 ta 3000 rubldan 100 ta podarishni bilet keyingi o'yimizga gelidi qo'yganmiz. O'shinga 100 ta podarishni bilet bor. Xudo xolasa buni ham qo'yamiz. Hozir biletimiz narxi qancha aka? Biletlarimiz narxi 1500 rubl. Ha, 1.5 ming rubl. 1.5 ming rubl. Qayerda bo'lsa? O'ra, o'rasiz mana. Chuqur sidinatan albatta. Mana. 245 ming yurgan. Bakoy qiz degan sidinasi qiz edi. O'zini motor 138 tali motor mana. Premium motor bilasizlar. Nech pul aka bu? Narxi. 14.5 ming dollar. Kami bor. Qancha qilishdi buni? Bozor narxi ekanmi? Kelishasiz xullas, ha, telefon qilsa kelishasiz. Varianti bor mashinaning? Bor. Variant ham qilib beraveramiz. Yarmiga chiqishaveramiz? Bo'ladi. Bartergachi mashina bo'lsa, yangiroq bo'lsa, bo'laveradi unga ham, ha. Rasxod qilmaydi-da. Motorga nima rasxod qilmaydi ekan mana. 2011 yilda ishlab chiqarilgan aziz obunachilar, metani boridan nomerini chiqarmasa. Nomeri chiqayo, 10 boshda turibman. Nomeri chiqmasin ekan, bo'pti, hop. Tunkalari qoplangan, 100 talik. 100 talikmi bu, nechta talik? Metani bor, 13 balonlar qoplangan. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Kimin ona geldi? Pullik, çihol orkasında joy, yürgen 380 bin yürgen. Pultlar var ki bana necik geldi ki. Kendisinin var, sizde ne kızıydı, bak o kızıydı. Motor 26 TL mi bu? Starex koyulgen ha? Starex motor koyulgen, metenge, prapange yürüyordu maşinamız. Bana hal attı. Bordlisidan sonra gelirler ki bordlisi. Balon rast kutkimesiz. Metan koyaman demesiz. Starex motor. Bir de prapan koyuvasayız. Bol uğradı. Benim oğlum. Bana bir yerine. Bir de prapan çöğe. Gülüştürdü. Hop. Nereye koyuyorsunuz? Yerine. 40 tali mi? 65 tali mi? Prapan balon koyuvasayız. Bol adı. Tinti ruhsat var. Tinti yok. Aleyken. Şu halat ha bu. Ruhsatı var. Ha, ruhsatı var halas. Neç bul bu? 14 yarım indi olur bana. Kami bor. Nech pul ko'rdi yo birinchi bozormi? Ko'ryapti-da. Xullas ustida gaplashamiz, ha? Yetmay qolsa kutib berasizmi? Ha? Yetmay qolsa kutib beramizmi? Faqat narxgami? Telefon nomer? 90lik 217 77 41 raqamiga qo'ng'iroq qilaversizlar. Tetka ruxsati bor, tayyor. 90 99lik. Bu taraf 90 TL ekan, ha? Bu taraf 100 TL. Yuran 300. 300'dan ko'p yuradi, ha? 300 kilometrdan ko'p yuradi ekan mana. Faqat qani ishqvozlar, oliy daqo inson qo'ng'iroq qilinglar, kelishtirib beradi albatta. Xo'p, 2013 yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Porter avtomobili. Aziz obunachilar, ko'rishlaringiz mumkin. Bordlisi bu ham. Metallari boridan. Tunkalari qoplangan. 13 balonlar qo'yib qo'yilgan, risol qo'shtirilgan zapaska baloni bitta bor ekan. Orqasiga mana qo'shimcha bunaqa dugalar qilib qo'yilgan. Tentga ruxsati bor, lekin tenti yo'q aka. Ha, tenti ham bor. Qo'shib beramiz tentini ham, ha. Tentini ham qo'shib beramiz. Nechtalik bu metallar aka? 80 tali. 2 ta 80 tali. Qancha yuryapti? 250 shahar ichida. 300 yura ekan deb bo'lsa, ha. 13 mi bu? 13. Rolni ko'ringlar. Mana multi rol albatta. Sitinasi bakoy qiziydi. 33 tali motor, ha? 33 tali o'ziniga qo'yilgan. O'ziniki motoriga o'rnashtirilgan rogilovka bor, pastga tepaga o'zingizga moslab olsangiz bo'ladi. Orqasida joy, tepalarini ko'ryapsizlar mana. Chihol qoplangan. Endi sal qorong'iroq bo'lyapti. Mikrofon bu yoqda, ya'ni Bluetooth orqali ham gaplashib, ular muzika qo'yib yursangiz ham bo'ladi. Mana buni ko'ringlar, bakoyda avtomatik qulflash. 6 balon yangi.
Motor rasxodi yo'q. Yo'q, rasxodi yo'q. Olidan odam faqat metanni kuyib minadi. Chunki baloniga almashtirib qo'yibsi buni. Mana baloniga almashtirib qo'ygan ekamiz. Bormi minaman deganlar mana. Qayerdagi aka bu? Andijonda o'zida siz bilan bitadi, Akmet. Akamiz o'z bilan bitadi mana. Chixol ham yangi chixol kiydirib qo'ygan mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Albatta 33-talikda. Pullik endi zavodskoy o'zini radnoy pulligida. Unakidan tepasida mana unaqa yangichi bipskada bo'ladi. Chiroqlarni ko'ringlar. Nechi pul bu aka? 16,5 ming o'tib berasiz. Qancha qilishdi aka buni? Endi birinchi. Birinchi bozor. 2013 ga 16,5 so'rayapsiz. Telefon qilishaveradi, kelishaverasiz. Barterga bo'lasizmi? Mashina bo'lsa, Devo bir yangiroq bo'lsa, kelishib, ustiga pul berib yetmay qolganini kelsak ham bo'lar mi? Damazmi bir? Damazmi. Endi jak Kamaz bo'lmaydi, endi Damaz bo'laveradi, ha? Shunga o'xshagan Devo bo'lsa, yangiroq bo'lsa kelishaveramiz, ha? Kelishaveramiz. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 97-lik 060 50-46. Qayerdiki bu? Nimasi? Kraskasi bormidi buni? Aniqa kosmetika qilingan. Qo'lni kosmetika bo'lgan, ha? Haqiqatan nima bilmadim kosmetikani. Hop, qo'ng'iroq qilishadi, kelishtirib berasiz. Tendrni qo'shib beryapsiz shuning ichida. Kelishilgan holatda. Bo'ldi aka. 2-nomer deb bu nomerni. Ikkinchi nomeri ham bor, ha? O'chiq bo'lsa. Ayting. 95-lik. 002. 002? 2086. Unisi o'chiq bo'lsa, bunisiga chiqaveradi. Bo'ldi aka, aloqaga chiqishadi, kelishaverasiz. 2005-yilda ishlab chiqarilgan aziz obunachilar. Dubul kabinali Hyundai Porter minaman deganlarga mana dubul kabinali Hyundai Porter. So'raganlar bo'lsa mana bunga ham qo'ng'iroq qilaverasizlar, buni ham kelishtirib beradi. Narxlarni bilamiz. Kumxo balonlar qo'yib qo'ygan mana dubul kabinali. 2005. Yurgani 220 ming yurgan. Mijikar pult bor, ha? Konditsioner bor. Sizning qizingizmi? Yo'q, qizimning. Bakovlar qizingiz ekan, ha? Elektro paket mana. Roldir yulubga qilsangiz bo'ladi, pastga tepaga bemalol o'zingizga moslab olsangiz bo'ladi. Mana poliklar. Kojinni. Tunkalari bor. Bir tonnalik mana. Hyundai Porter da dubul kabinalis. Ham odam tashlaysiz, ham yukini olib ketasiz. Bitta rusol qo'shtirib olsangiz, yana ham ko'proq yuk oladi bu mashinalar. Chunki oddiy misol 1 tonna yozilgandan keyin bizda 1,5 2 tonna bosib yuboradi. Laboyga ham 500 kilo yozib qo'yib, lekin 1 tonna 1 tonna 200 bosyapti odamlar. Masalan, o'zim ham. Aziz obunachilar, mana qor yog'yapti. Ko'rishlaringiz mumkin. Qor gupillab yog'yapti. Albatta, meni xatimiz qadriga yetib, bir donada like bosib qo'yasizlar. Kelishtirib beramiz, deyapti egasi narxini. Shilingan joyi bu yoqda ozgina bor ekan. Nech pul ekan narxi? 12 ming. Kami bor? Kami bor. Qancha qilishdi? Hali narx bo'lgan yo'q, birinchi bozor, ha? Birinchi bozor. Tushib beramiz mahar 12 dan. Ha, kelishamiz. Dizel. Mashina dizel degan. Metan o'zi. Yurgan o'sha, ha? Metanga o'tib berasiz mahar? Metan hisobini? Metan hisobiga o'tib beraman. Bitta 10,5 tepasida ekanda, ha? Xohlasa. 10 pas, 10 ham pastda bitmaydi. Yo'q, 10 sal deb aroqiga dispozitsiya sotib boramiz. 10 tepasida, ha? Telefon nomer? 39 397 lik. 339 88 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
mı bu selerkede? 8'te. Özünü ki motor 26 TL'lik. 26 TL'lik özünü motoru 8'te geçer rasat kılar. 33 TL'lik bas. 33 TL'lik ön ekkanı tepesi de çıkardı. Buradaki. 2010 yılında işler çıkarılırken yani, zobunacılar. Kapalaklisiden sonra gelirken bana. Bu elektrisi gibi basarken ha? Yok. Hyundai Porter. Yengel ha bu yemdi kurtarışı. Metalları bu aradan. Motor? 26 TL mi? Yok, Starex motor koyuluyor. Metan yapar apan yürüyordu. Parapan yok ha? Parapan yok.
Propan gemi yürüyordu. Halası propan kodası buladı. 2010. 621.000 yürgen. Kendi seneliler var. Sizinle kızıydı. Bak o kızıydı. 621.000 yürgen sebep. Az abone açar. Bazı birler kaytarıp koyardı. O işlerini koymaylar. O çünkü yürgeni beraber köp buladı. Yılgı hem karış gerek beraber. Bunu değil mi ne? Rolü gülüp kesi bor. Starix motor kokuyken elektro paket. Orkası da joy bor da. Burtuzlu 285'likten 1 tonnalık metanı bor. Hoş bal oldu. Resort koşturulgen. Açılmadı. Yo açılmadım. Yüstel. Bu yüstel mi? Bu ne işte bu? Yüstel bir de 80 talik. Bitti yüstel, bir de 80 talik. Metan balonu bırak hemen. Ne çöpül bu? 13.5 dolar kâme bor. Kaç kılıçtı bunu? Bu kılıçın adı mı? Birinci çıkışı mı bazar? İkinci çıkışı. İkinci çıkışı. Kesmetike bu gana bu? Ha, kesmetike. Kesmetike bu gana. Udar yok. Udar yok. Balonlar yakış ha? Balonları orta. Ortalı. Ork aş aldı numara gana. Arkası yakış ya gana. Ha. Lekin kıştan çıkar bir malo. Balon koyu veri var mısın? Ha, yenge balon koyu veri ise halası ha. Bu oldu. Orta var yenge koyu veri var. Variant qilamiz mi? Ya faqat naqd pulga. Nasiya qila olamiz. Ozgina nasiya qilib beramiz. Ya'ni kutib beramiz. Mashinaga barter qilib yuboramizmi? Barterga devo bo'lsa barter qilib yuboramiz. Telefon nomer? 99. 99lik 722 3444 raqamiga mana qo'ng'iroq qilaverasizlar. Hyundai Porter minmoqchi bo'lgan akalarimiz bo'lsa, kapalaklisidan tepasida koronasi borigacha. Bu tepaga qayta ko'rdim ekan, parapan o'rnashtirib qo'ydim mana shu ekan. Ichkariga. Yaşırışıp, jükke kokuyup. Sizgide yok. Bir soru koşturulgen bana. Şık ozakalarımızı bulsak, onurak iller. Albette, geliştirip yerlerdi.